assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim men zemi ahmedovaman psixiatr psixoterapevt psixologman va bugun sizlarga bir sir ya'ni kim depressiyaga uchraydi kim xavotirga uchraydi degan savolni yoritib beraman hamma ham o'z hayotida depressiyani xavotirni boshdan kechirmaydi hammaning ham hayotida e, har xil tushkunlik og'ir vaziyatlar musibat o'lim yoki yo'qotishlar bo'lishi mumkin e, bu dunyoda bir inson yo'qki hayotida bir e, mushkulotni bosib o'tmagan bo'lsa haqni tilida buni bir boshimizdan o'tayotgan sinovlar allohni rahmi deymiz demak kim depressiyaga uchraydi shaxs buzilishlarini birinchi alomati bu ularning hayotida fobiyalar xavotirli nevrozlar va depressiyalarning bo'lishidir demak e, insonlar bor ekanki ularning xarakteri normada insonlar bor ekanki ularning xarakteri normadan chiqqan ammo o'sha xarakter bilan ham hayotda o'z o'rnini topib yaxshi yashay oladi bularni aksentuatsiyaga uchragan xarakterli odamlar deb ataymiz bu ham normaga ki kiradi endi normadan tashqaridagi odamlar bor ekan normadan tashqaridagi xarakterli odamlarni patologik xarakterga ega bo'lgan odamlar deb ataymiz qani bugun o'sha patologik xarakterga ega bo'lgan odamlarni o'nta simptomini sizlarga aytib beraman va mana shu ta simptomdan kelib chiqib o'zigizni yaqinlaringizni bir tahlilga qo'yasiz taftishga qo'yasiz mulohazaga qo'yasiz xulosalab yakunniy xulosaga kelganingizda hayotingiz yaxshi bo'lishi uchun nima qilishni o'ylab topasiz demak shaxs buzilishlarini o'nta sifatlari bu insonlar atrofdagilar bilan doimo chiqishmaydilar ularni hech kim tushunmaydi ular hech kimni tushunmaydi boshqalar gapirayotgan gapni boshqacharoq talqin qilishadi masalan e, noluvchi insonni e, ya'ni depressiv shaxs buzilishi depressiv e, patologik xarakterli ega bo'lgan odammi boshqalar har doim tayziqqa olayotganga o'xshayveradi şey yoki atelik e, o'zida kasallik qidiraveradigan patologik xarakterga ega bo'lgan insonni e, doktorlar ustidan e, kulayotgandek uni kasalini topib bermayotgandek tuyulaveradi ya'ni bu insonlar tashqi dunyodan kelayotgan ma'lumotlarga tushunush nazari bilan shu doktor gapirayotgan gapni asosi bordur agar mana shu doktor aytayotgan gapni o'zi isbotlab bera olsa demak to'g'ridir deb qarashmaydi bu insonlar tashqaridagilarni ham tushunmaydi va tashqaridagilar jamiyatdagilar meni tushunmaydi deb xulosa chiqarishadi ikkinchi sifatlari shaxs buzilishi ikkinchi sifatlari ular reallikni to'g'ri qabul qilishmaydi masalan bir yomon ma'lumot eshitishsa o'sha ma'lumotga qarab sog'lom odam yaxshi bo'lib ketishi haqida fikr topa olsa bu insonlar esa o'sha ma'lumotni og'irlashtirishadi o'sha ma'lumotni katastrofizatsiyalashadi ya'ni katastrofaga aylantirishadi miyasida yangi reallik paydo qilishadi u miyasidagi reallik hayotdagi reallik unaqa emas miyada bir bə reallik paydo qilishadi hamda tashqi dunyoni ma'lumotlarini noreal tarzda miyaga joylab ana shu miyasiga joylangan o'zi kashf qilgan fikrlar bilan tashqi dunyoga munosabat qilishadi uchinchi sifatlari boshqalarni halovatini ha? buzihadi buzishadi masalan televizor sotib olgan bo'lsa bu televizorni yomon taraflarini agar biron joyga ishga kirgan bo'lsa o'sha ishdan kelayotgan xavfli vaziyatlarni o'z uz, o'zidan kelib chiqib qo'rqinchli taraflarni aytib umuman olganda ularni og'zidan chiqayotgan ularning harakatidan kelayotgan narsa boshqa insonlarni halovatini buzadi hammani <laughs> o'ziga qaratmoqchi bo'lganlar bu e, demonstrativ shaxs buzilishi ya'ni isteriklar isterik shaxs e, buzilishlari hammaga isbotlab beradiku isbotlab berishadiki hozir e, ular unga qarasa qaramasa bo'lmaydi shu odam aytgan gapni boshqalar tushunmasa bo'lmaydi manga qaranglar hozir man aytib beraman mana aytganlarimdan xulosa chiqaringlar deb boshqalarni halovatini buzadi ular yo'q degan gapni tushunmaydilar to'rtinchi sifat yo'q degan gapni tushunmaydilar yo'q degani oddiy yo'q degani ekanligini tushunmaydilar masalan Iı, siz menga mana bu narsani qilib berishingiz kerak deganda haligi odam yo'q men bu narsani hozir mana shu mana shu holatlar uchun qilib olmayman deganida u insonlar bir jumbushga kelishadi bir shunaqa holatga keladiki ataylabdan qilyapsan endi hozir man ataylabdan bir ish qilamanki san qilib bermay qo'ymaysan deydi yo'qni tushunmaydi bular masalan bularni o'sha manipulyatsiyalari jamiyat qonunlariga zid bo'lishi mumkin jamiyat qonunlarini buzib tashlashi mumkin ammo ular o'sha o'zini aytganini qildirish uchun tanlagan yo'llaridan e, qo'rqmaydilar o'shani e, qoyma, qilmaguncha qo'ymaydilar boshqa qo odamni xo'p demaguncha yomon yo'llarni qidiraveradilar mana mana shu odamlarni patologik xarakterga ega bo'lgan e, odamlar yoki shaxs buzilishlari ya'ni e, insonlardagi shaxsiyat darajasidagi buzilishlar deb ataymiz shaxs buzilishlarini o'sha shikoyatli ko'rinishi esa o'sha har xil fobiyalar har xil o'sha insonni o'zi ham qiynalib yashashiga sabab bo'lgan depressiyalargacha borib taqaladi endi beshinchi simptom o'zlarini qurbon bo'lgan jafo chekkan aziyat ko'rgan xo'rlangan zorlangan qilib ko'rsatishdan to'xtamaydilar ular o'zidagi holatni davolash uchun o'sha holatdan chiqib ketish uchun kuchini sarflamasdan o'sha hozirgi holatiga sababchi bo'lgan insonlarni o'ylab o'sha holatlarga sabab bo'lgan voqealarni eslab yig'lab o'sha qildi qaynanam qildi yaxshi yashar edim ajratib yubordi shundan beri ahvolim yomon meni kim deb o'ylashdi butun umr yiqqan hurmatimni yo'qqa chiqardi odamlarni oldiga ko'rina olmayapman e, e, yana qaytadan o'zimni tiklab ololmayapman e, hayotga qaytadan chiqa chiqolmayapman me me e, me men unaqa emas edim men unaqa emas edim hech qachon men unaqa bo'lmaganman shu narsa bo'lgandan keyin shular qilgandan keyin men shunaqa bo'lib qoldim e, endi nima qilsam ham chiqa chiqolmayapman nima qilsam ham chiqishni bilmayapman mana mana shu beshinchi simptom o'zlarini xorlangan zo'rlangan qilib ko'rsatishga va butun kuchini sarflab tashqaridagilarni qiynab o'zlarini ham qiynab yuborishadi lekin o'sha kuchni tuzalish uchun orqada qoldirish uchun yangi hayot boshlash uchun yangidan yangi fikrlash uchun sarflay olishmaydi olmaydi emas qila olishmaydi ularning hayotidagi munosabatlarda disbalans bo'ladi masalan chegaradosh shaxs buzilishi yoki steroidni shaxs buzilishi yoki qaramli shaxs buzilishlari kabi patologik xarakterlarda ularning e emotsional munosabatlari ya'ni yoki aytaylik fikrlash tizimlari shunchalik o'zgarib ketadiki o'zlarini tashqaridan qarab ə, tahlil qila olmaydigan tanqid qila olmaydigan ahvolga kelib ketadi ya'ni bir uyda uch e, yil tashqariga chiqmasdan yashash uchta odamdan boshqasi bilan gaplashmaslik aytaylik o'zi e, aytgandek e, kiyimlarini yuvish o'zi aytgandek e, ovqatni ichiga e, e, mahsulotlarni tanlash yoki hech qachon hayotda sovuq suv ichmaslik yoki hech qachon hayotda choy ichmaslik kabi harakatlar yoki emotsiyalar emotsiyalarga berilishadiki mana shu ularning bu xarakterlari shaxsiy munosabatlariga ham ta'sir qilib jamiyatdan uzilib qolishiga sabab bo'lib qoladi yettinchi simptom ular o'zlarini um, o'zgartirishga shunchalik ham qiynalishadiki juda um, yam kamdan kam insonlar o'zlarini o'zgartirib chiqib uh, ketishadi buning uchun o'sha um, ularni depressiyasi ularni fobiyasi fobiyani asosida kelgan agrofobiyalar ya'ni mm -hmm. tashqi dunyo bilan uzilib qolish bitta uyda qolib ketish kabi agrofobiyalar sotsiofobiyalar dan chiqib ketishi shunchalik qiyin bo'ladiki sababi o'sha xarakter terapiya bilan shug'ullanish juda yam ko'p vaqt egallaydi va bunga mutaxassislar kam va mutaxassisdan tashqari o'sha mutaxassis ham dori darmon bilan ham bu odamga yordam berishi kerak shuning uchun bu insonlarni qisqalonda qilib aytganda o'zlarini o'zgartira uh, olmaydigan odamlarni deb ataymiz ular uh, uh, aybni boshqalarga to'nkasshadi uh, psixoterapevt albatta yomon bo'lishi kerak birinchi uh, konsultatsiyadan keyin agar siz bir psixoterapevtga yoki psixologga bordigizmi kelgandan keyin yo'q u нормальный emas mani tushunmadi dedigizmi demak sizda shaxs o'zgarishi darajasidagi patologik xarakter shakllanib qolibdiki demak e, aybni e, o'sha psixologni tushunmaganligi uni to'g'ri tavsiya bermaganligi uni sizni ustigizdan kulganligi yoki akangizni sizni tushunmayotganligi siz bilan gaplashmay qo'yganligi yoki qo'shningizga sizga qo'pol munosabatda bo'lishi yoki o'xrayib qarashini bir kunlik o'n ikki o'n sakkiz soatlik fikrda fikrlab yurasiz o'n sakkiz soat ham o'sha qo'shni o'qrayib qaradi deb fikrlash mumkinmi mü? yoki o'sha odamlarni shunaqa shovqinidan bugun mani kayfiyatim buzildi kechgacha uh, kayfiyatim yo'qligi o'sha uh, qo'shni er xotin baqirib yuborgani sabab bo'ldi deb yurish mumkinmi mü? demak aybni boshqalarga to'nqash uh, demak undan uh, keyingi simptom yolg'on gapirish simptomi ya'ni bu insonlar o'zlariga ham tashqaridagilarga ham yolg'onni foyda uchun foyda uchun baribir maeni tushunmaydi shuni aytib qo'ya qolsam yaxshi deb gapirish bular jamiyatga ya'ni aytaylik aptekadan dori olib yolg'on gapirib bermaslik yoki do'kondan mahsulot olib keyin qaytarib bermaslik buni hammasi o'sha shaxsni man beraman dedimku deb aytadi haqiqatdan bermoqchi bo'lishi ham mumkin ammo qancha vaqt o'tib ketganligini u odam his qilmaydi o'sha insonni ochiqchasiga o'sha yolg'onni ishlatishiga o'zini ichida o'zini oqlaydigan o'zini oqlaydigan gaplari mavjud mana bu ham shaxs buzilishini bir simptomi hisoblanadi ular reallikni reallikni bir o'zgacha his qilishar ekan siz meni haqiqatdan tushunmaysiz siz meni meni o'rnimga o'zizni qo'ya olmaysiz degan so'zi orqali o'zlari ham uh, boshqani er o'rniga er. o'zini qo'ya olmaydi ya'ni otasi moshina olibbe olib bermayotganligiga otasini nima deydi mani yaxshi ko'rmaydi bitta moshina olib berishni o'ylamaydi ammo otani o'rniga qo'yib hozir er bu sharoitni eplash darajasida emas yoki ishi yoki muhiti yoki hozirgi holat degan gapni u inson his qilmaydi ko'pincha bu oxirgi aytgan simptomim o'sha o'smirlarda va o'smir yoshidan o'tgan yigirma yetti yigirma to'qqiz yoshdagi halii nima deydi hayotni voyaga yetgan o'ttiz besh darajasiga yetgan qirralarda ham kerak bo'lsa bo'ladi demak shaxs buzilishlarini insonlar yaqinlari har doim ham anglayvermaydi har doim ham tushunaverishmaydi har doim ham qiynalib yashashadi ular bilan ammo qachon davo paydo bo'ladi qachonki панический аtakalar bo'lganda qachonki xavotirlar bo'lganda qachonki depressiya bo'lganda u inson egiladi yoki davolanishga qadam qo'yadi mana shu orqali o'zini o'zgartiradi hurmatli aziz suhbatdoshim bizning kanalimizga obuna bo'ling xarakter terapiya kursimizga obuna bo'ling va o'zingizni hamda yaqinlaringizni xarakterini o'zgartirish uchun va shu orqali o'sha dorilar foyda bermayotgan holatda sizning xarakteringizdagi o'zgarishlar oqibatidagi fobiyalarni paniski atakalardagi sizni azoblaringizni yo'qotish uchun avvalo xarakteringizni o'zgartirishga intiling zebi ahmedova man to'qsonlik to'qqiz yuz qirq to'rt qirq olti o'n ikki to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz bizning youtube instagram ə, telegram kanallarimizga obuna bo'ling hamda doktor nuqta uz saytiga kirib e, mana shu xarakteraterapiya kursini e, modullari bilan tanishib chiqing albatta siz e, yaxshi yashashingiz kerak buning uchun birinchi qo'yadigan qadamingiz xarakteringizdagi e, o'zgarishlarni tan olishdan va o'shani davolash e, uchun uz o'zingizni o'zgartirishga maqsad qo'yishdan boshlang biz esa mana shu sohani e, sizga yetkazib beradigan mutaxassismiz shifo uchun qadamni siz qo'yasiz mas'uliyatni siz topasiz va e, albatta o'ylaymanki yaxshi yashashga loyiqsiz